germaniya yangi energiya manbalarida ishlaydigan avtomobillar ishlab chiqarish bo'yicha dunyo reytingida yuqori o'ringa ko'tarilib oldi nemis avtomobil ishlab chiqaruvchilari 2023 yilda 127 millionga yaqin elektr va gibrid avtomobil ishlab chiqarib dunyoda xitoydan keyingi ikkinchi o'rinni egalladi germaniya avtomobil sanoati assotsiatsiyasi ma'lum qilishicha 2023 yilda nemis zavodlari konveyerlaridan jami qariyb 995 yuz to'qson mingta elektrokar chiqqan xitoy hozirda jahon yashil transport vositalarini ishlab chiqarishda yakka peshqadam ammo avtomobillarning salmoqli ulushi faqatgina mamlakat ichida sotiladi taqqoslash uchun germaniyadagi elektromobillarning yetmish olti foizi xorijga eksport qilinadi mamlakat elektromobil ishlab chiqarish bo'yicha yevropa yetakchisi bo'lib konveyerdan chiqadigan avtouluvlar soni ispaniya va fransiya avtosanoati jami hajmidan ko'proq germaniya federal transport idorasi hisob kitoblariga ko'ra ikki mig o'ttizinchi yilning birinchi yanvariga qadar germaniyada taxminan o'n million elektr transport vositasi ro'yxatga olinadi